Yo, usta aka, nima qilyapsiz buni? Bakalashkani kesyapman. Mana shu bakalashkani kesib. Kesadi, pichoqni ham chaqlaydi bu. Yo'q. Ha, bejarot javob. Mana Bu betondan quyilganmi, aka? Bu qo'lda chiqarilgan, nima deyapsiz? Sementda chiqarganmiz buni loy qilib. Suvoq yordamida chiqarilganmi, aka? Suvoq yordamida chiqarilgan, arma setkasi bo'lgan, dubul muqqo qilib simoralgan, loyda chiqarganmiz buni. Hamma mana shu ko'rib turgan cho'skalarni hamma egasini Tushib boshdan suvib ketmaydimi, aka? Bejarot javob beramiz hamma. Garantiyalari bor, a? Garantiyasi bor. Mana shu joy necha kunda bitgan, aka? Bu joyni biz 15 kundan 25 kungacha bitirganmiz. Har bitta uchastkani bu kattaroqligi uchun 25 kunda bitgan bu suvog'i tiyagasi. Nima ishlar qilaverasizlar? Biz asosan ishlarimiz suvoq tiyaga, sokil, travertin xizmat. Bemalol qilib beraverasizlar. Bexijolat proyekt bilan birga bir holatda qilib beramiz. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga. O'zbekiston 12 ta viloyatiga, qo'shni respublika Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston. Tushunarli. Mana shu полный тяга lari o'zingiz chiqargansiz. Hammasini o'zimiz chiqarganmiz. Ha, oddiy тяга lardan farqi tushib boshdan suvib ketmaydi. Baquvvatligiga bexijolat javob beramiz. Misoldan uyingizni misol qachon buzmoqchi bo'lsangiz, o'shanda buziladi. Perforator yoki tesha yordamida buzishingiz mumkin. Qo'lda o'zi tushib netib ketmaydi. Bexijolat. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga xizmat qilib beraveramiz. Xizmat qilib beraveramiz bexijolat. Usta akamiz telefon raqamlarini pastga qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqarsizlar. Xudo xohlasa, bizni kanaldan chiqqanlar uchun chiroyli narxlarda qilib berishadi. To'liq videosi Eldor YouTube kanalida.